Tahlillarga ko'ra, jahonda yuz berayotgan o'lim holatlarining qariyb 60% yurak qon tomir tizimi kasalliklari oqibatida kelib chiqmoqda. Shu sababli O'zbekistonda ham mazkur yo'nalishda eng ilg'or innovatsion texnologiyalar, tashxislash va muolaja usullarini joriy etishga katta e'tibor qaratilyapti. Bunday murakkab amaliyotlar viloyat miqyosidagi tibbiyot muassasalarida ham bajarilayotgani ayniqsa quvonarli. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Buxoro filiali ana shunday muassasalardandir. Bu yerda ilk bor ochiq yurakda murakkab kardioxirurg operatsiyalar bajarish yo'lga qo'yildi. İkkita bemorimizdan bittalarining yoshlari 73 yoshda, bittalarining yoshlari 65 yoshda, ikkalari ham bemorlar operatsiyaga tayyorlangan. Operatsiya uchun hamma kerakli operatsiyaga kerak bo'ladigan apparaturalar, Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan berilgan sun'iy qoynalash apparati va mahalliy budjet hisobidan ajratilgan 1,5 milliarddan ortiq o'sha operatsiyaga kerak bo'ladigan jihozlar hammasi tayyor. Men ishonch bilan ayta olamanki, bu yerdagi asbob-uskunalar, jarrohlik uskunalari a'lo darajada. Shuning uchun ushbu uskunalarda bugun operatsiyani bemalol bajara olyapmiz. Bu bemorda 4ta koronar shuntlash o'tkazilmoqda. Ko'rib turganingizdek, oyoqdagi tomirlardan yurakka foydalanyapmiz. Ta'kidlash lozimki, filialda kadrlar salohiyatini oshirish, jahondagi ilg'or davolash diagnostika usullari, kam invaziv muolaja turlarini amaliyotga joriy qilishga ham alohida e'tibor berilmoqda. Mahalliy budjet mablag'lari hisobidan kardioxirurgiya va angiografiya xizmatini Buxoro viloyatida keng tatbiq etish uchun zamon talablariga mos angiochirurgiya binosi qad ko'tarmoqda. Bu ishlar esa albatta muassasada bajarilayotgan yuqori texnologik amaliyotlar sifatini yanada yuksaltirishga xizmat qiladi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.